7-3 o'lchamdagi ko'chma do'kon sotiladi. Narxi 40 million so'm. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 104-66-66. Xorazm viloyati Urgan shahar Al-Xorazmiy ko'chasida yangi qurilgan binoning 1-qavatida joylashgan 115 metr kvadrat kafe va do'konga mo'ljallangan bino sotiladi. Murojaat uchun telefon 91 kodi bilan 430-50-81. Xorazm viloyati Yangiariq tumani O'rjon qishlog'i Urganch Yangiariq yo'l bo'yida tadbirkorlikka mo'ljallangan 400 metr kvadrat noturar bino sotiladi. Murojaat uchun telefon 88 kodi bilan 517-88-10. Usmonov Maqsud Islombayevichga tegishli haydovchilik guvohnomasi yo'qolgan. Topganlar mukofotlanadi. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 529-32. Xorazm viloyati Urgan shahar Buxoro ko'chasida 2-qavatda joylashgan bir xonali kvartira sotiladi. Mo'ljal Dop kafesi yonida. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 216-53-10. Xorazm viloyati Urganch tumani Hojiboylar mahallasida 2 qavatli 400 metr kvadrat namunali hovli joy sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 946-57-31, 33 kodi bilan 876-00. Xorazm viloyati Shovot tumani Mehnatobod jamoa xo'jaligi Bo'ston mahallasida barcha qulayliklarga ega hovli joy kelishilgan narxda sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 154 48 46, 90 kodi bilan 370 48 46.